Tepada bobinasi yo'q, g'irt трамблёр, benzinda эконом qilsa bo'ladimi deganlar uchun общий ответ ustalarimizga ham, mayli, bir лайфхак cha bo'ladi toza ustalarimiz uchun. Hozir bittasi kirib yozadi, "Man 3 sinfligimda bilardim", deb. Birinchi ochiladi, gazni дудка sini olib tashlaysizlar. Ketdik дальше. Oddiy Scanmaticda qilinadi. Hech qanaqa chip tuning apparatlar shart emas. Daewoo Matiz, dvigatel 0.8, Phoenixga kiramiz. Регулировка CO degan joyi bor. Mana, 100 qilib qo'yasizlar. 100 dan pastga qo'ysa ham bir 70-80 qilib qo'ysa ham bo'ladi. А так standart 100 qo'ysangizlar bo'ladi. Заводской mana shu narsa 128 keladi. Buni 100 qilib qo'yasizlar. Bu klientimizga bir 15 kunlar oldin 128 ni 100 qilib bergan edik. Bugun keldilar, "Aka, 2 litrga kamaydi расход", dedilar. Ну, допустим, 10 ta yegan bo'lsa, masalan, hozir 8 ta yeydigan bo'lib qolgan. 2 litrga kamaydi.